Kelib, o'g'ilginam katta yigit bo'lsa va mani sevganidan ortiqroq bir qizga ko'ngil bersa, unga har kuni yaxshi SMSlar yozsa, jonim, asalim, hayotim, quyoshim, mani nafasim, yuragimni yarmi, yarim bo'lagim, jonim, karim benim, güzelim xotinim deb, a, hech qachon. U maktabda o'tiradi, ko'zini siydigini oqitib, manga iPhone olib ber, olib beraman, jonim, san sabr. Mani o'g'lim manga qilmagan расход ini ya begonani qiziga shiq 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 iPhone 17, все правильно, сколько deb chiqitib доставка. Hech qachon. Qornim ochdi, manga ovqat, qorningiz bo'ldi, jonim, deb xotin qilib. Voy man, voy man, shuni o'ylasam asab qilaman man. Man o'ylasam asab. Mani o'g'ilginam hech qachon unaqa bo'lmasin, hech qachon hech kimni sevmasin. Nozik qizim, mani yuragim siqiladi, bolam. Hasan sevadi, qizim. Yo'q, qizim, mani faqat mani sevsin, qizim. Qarama, o'zim qanday chiroyli, man bir mushtga yosh bo'lib qolaman, qizim. Lekin sevsin san. Yo'q, qizim, man o'g'limdan birovga berolman, bolam, chunki qara, hozir ham kasal, qiynalib katta qilyapman, qizim. Alohida chiqarib olaman oqta shaxsani o'zi oyisani meni ichimga. Bu jalab o'zi ham hozir boshqacha sayrayotgandi, bu ampilik. O'g'il, o'g'ilgina hech qachon mani bag'riginamda qoladi. Shuni Yo'q. bag'ringni birovga berasanmi, qanaqa? Shunchalar alohida, shunchalar alohida chiqarib olaman, bola. Ko'rmayam, kuymayam, подарка sini ham ko'rmayman, o'zim ham eshitmayman desam, yugurib kelsamda, "Oyijon, qarang, manga o'g'lingiz telefon olib keldi", dedim. Voy, sindir, voy, voy, mana bunaqa tashlayman o'sha joyida. Voy, voy, telefon kelibdi sizga, mana o'g'ilginam telefon qilib kirs. Endi nima qilamiz? Ketib qoldi, telefoningiz sinib qoldi. Qo'lim sal, qo'limda akasha yo'q qolganda sindirib qo'ydim bilmasdan. Qoldi. Yo bo'lmasa, "Oyijon, o'g'lingiz mana o'ziga berdi", desa. Qani, tillamikan? Nima ekan deb, tillamiki, qachitib tishlab, shiq etib yutib yuborib. Voy, ketib qoldi. Ketib Chiqsa, qoldi. ichimdan beraman kelin deb. Taqasiz kelgan deb. Gashak ichaman siz uchun deb. O'la. Qara, o'lib ketadi. Voy, adashib unitazga o'tirib qolma, suv quyib yubordim, ketib qoldi. Nima qilamiz endi? Deb o'g'il qizini top, aka, keling deb kelgan olaqa bola sandan ichimdan chiqqan, yuvdim, yaxshilab yuvdim, taqmayman, taqmayman deb. Taqmayman, taqmayapsan. Yo'q, taqib olishtirsa qilmaydi manikidan. Keyin "Aye" deb yuradi kuyovimda, asabiga tegib, shosha, yulib yulib tashlasan. Shosha.